Alaykum, akalar, charchamayapsizlarmi? Sizlar doim qiziqasizlar, Pro Sport shu 2,5 ming dollargacha stol aytadi, 2,5 ming dollar stoli qanaqa, bunaqa deb. Mana, akalar, Pro Sportda 2,5 ming dollar stol, akalar, shunaqa bo'ladi. Sizlarga anchadan beri ko'rsatmoqchi bo'lgan stolim, akalar, xudo xohlasa. Buni biz endi judayam haligi специальный klientlarimizga chiqariladi. Judayam haligi hashamdor bo'lib chiqadi bu. Bundan ham заказ bersanglar, bemalol четкий narxlarda qilib beramiz, akalar, mana. O'zi lak holatini ko'rsanglar, o'zi bunday qarasam, mana, akalar. Bunday meni ko'rayotgan bo'lsa, qo'lim bilan tepaga ko'rasizlarmi? Lakdan ko'ra olasizlar o'zinglar. Xudo xohlasa, buni bortlarimizdan xuddi shu ko'rinishda, bortlardan ham xuddi shunaqa guli bor, akalar. Bortlari ham juda ham ajoyib holatda. Buni xudo xohlasa ertaga inshaalloh o'rnatsak, sizlarga yana qolgan обзор ini Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'ysanglar, inshaalloh sekin-sekin qo'yib boraman.